Qishloq hayotini sog'inganlar bormi? Unda bu taklifim aynan siz uchun. Kechagi reklamamizdan keyingi ilk bepul reklamamiz joylashtirilmoqda, hurmatli obunachilar. Biz hozir Termiz tumanidamiz. Yana ham aniqroq qilib tushuntiradigan bo'lsam, 222 avtobusning oxirgi bekatida joylashgan ekan ushbu xonadonimiz. 6 sotixli bo'lib, jami 7 ta xonadan iborat. 3 ta xonasi kirib yashash uchun tayyor holatda. 4 tasini o'zlaringiz uchun xohlagan uslubda remont qilib olasizlar. Ushbu xonadonimiz 600 million so'mga baholanmoqda. Ketdik, birga ko'rib chiqamiz.